Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Bugun 15-iyun, haftani yakshanba kuni, bugun 2025-yil. Bu shortkilar nechi puldan, aka? Aka, birinchi sinfdan to'rtinchi sinfgacha tushadigan shortlarimiz HB materialdan 8000 so'mdan beryapmiz, aka. 8000 so'mdan qilib berishyapti ekan. Pachkagami, donagami? Pachkaga ham, donaga ham beraveramiz. Donaga ham, pachkaga ham, birinchi sinfdan to'rtinchi sinfgacha sinfgacha. Tushadigan HB materialidan shortiklar ekan. 8000 so'mdan. Buni setkalarimiz 10 000 so'mdan. Bular 10 000 so'mdan Birinchi ekan. sinfdan to'rtinchi sinfgacha tushadi размер lari. Donaga ham, pachkaga ham bir xillar. Beraveramiz, aka, beraveramiz. Yaxshi. Shortiklar. Bu shortlar bog'cha yoshniki 4000 so'mdan beraveramiz. Ko'p olishsa, pachkaga 308 qilib beraveramiz. Ha. Telefon nomeringiz? 93lik 93lik 205 205 76 25. 76 25 ga telefon qilaverasizlar, ha?